7-yu 7 sotuvli yer maydoniga qurilgan 7ta xona, 3ta oshxona va 2ta xol va yerto'lasi yaxlit qilingan. Mana shu 950 ming dollarga baholanayotgan uyi bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. E'tibor markazingizni Toshkent shahar Shayxontohur tumani Huvaydo mahallasiga qaratamiz. Qadirdonlar, bugun mana shu uyi bugun sizlar bilan birgalikda to'liq obzorni qilib ko'rib chiqamiz. Har doimgidek mana tashqari tarafdan kiruvchidan ko'rsatar ekanmiz. Uyimizning tashqi tomonida juda ham katta joy qoldirilgan, navesli qilingan. Bu yerga biz bemalol 2tagacha, 3tagacha ham avtomobilni qo'ysak bo'ladi va bu yoq yon taraflarini ko'rasizlar, burchakkalar qilib panjaralar bilan o'ralgan va kichkina bo'lsa ham tashqari tomonda yashil hududi bor. Uyimizga kiruvirish juda ham chiroyli, ko'rkam darvoza bilan boshlanyapti. Avtomobil olib kirishimiz uchun katta biz darvozani ko'ramiz va asosiy kiruvirish eshigi. Qani bismillahirrohmanirrohim deb uyga kirib kelar ekanmiz. Hovlimizni mana chap qismida kattagina naves qilingan uyimiz 1 yil oldin qurib bitkazilgan. Shu ozgina shu 1 yillik ichida yashab uy egalari foydalanishgan. Endi ba'zi bir sabablarga ko'ra sotilyapti. Bu uyimiz sotish uchun qurilmagan, uy egalari o'zligi uchun qurishgan. Uyga kirib kelar ekanmiz, o'ng tarafda biz bitta binoni ko'ramiz. Bu binoni bu yoq yon burchagida hovli uchun bitta alohida hojatxona qoldirilgan va hovlimizni o'rtasida ko'rib turganingizdek juda ham ko'rkam, chiroyli fontan barpo qilingan. Endi bu binoda nima bor desanglar, bizi qaranglar, uyimizda 3ta oshxona bor. 3ta oshxonadan mana bittasi mana shu oshxona bo'ladi. Bu endi yozgi oshxona, o'zini stol, stullari, televizor, mebel, texnika, konditsioner, xullas hamma narsalari tayyor. Uyni sotib olgan xaridor uchun uydan deyarli hech narsa olib chiqib ketilmaydi va bu yoqda ham biz navesni ko'rishimiz mumkin. Tapchalli qo'yib qo'yilgan. Hovlimizda 2 yo tomonlama yashil hudud. O'ng tarafimizda birinchi yashil hudud va chap tarafimizda ikkinchi yashil hudud. Bino ko'rib turganingizdek juda ham mustahkam va hozirgi kunning eng zamonaviy stili bo'yicha qurib bitkazilgan tayyor sharoitlariga ega. Uyimizda umumiy hisobda 7ta xona, 2ta xol va 3ta oshxona va yerto'lamiz ham bor. Yerto'lamiz binoning tagi yaxlit qilib xonalarga ajratib bo'lib qo'yilgan. Binoga kirish asosiy eshigini o'rtada ko'rar ekanmiz, buni yonginasida biz yerto'laga tushishimiz mumkin. Qaranglar, aynan mana mashu zina orqali tushganimizda uzun yo'lak qoldirilgan. Uyimizning orqa hovlisiga ham mana shu yo'lak orqali chiqsak bo'ladi va uyi ichidan ham tushsak bo'ladi. Biz bo'lsa uyi ichidan kiramiz. Ketdi. Binoga kirib kelish kattagina mana shunaqa yorqin hol bilan boshlanyapti. Chap tarafdan, o'ng tarafdan xonalarga ajratilgan mana mana chiroyli dekorativni oynaga ham alohida bitta baho berib qo'yasizlar. Shunaqa uyga niyat qilganlar, hozirdan videoga like bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, shunaqa chiroyli uylarni o'tkazib yubormaslik uchun. Kelinglar, endi o'ng tarafdagi birinchi xonani ko'ramiz. Bu ota-onalar uchun mo'ljallangan kattagina keng mana shunaqa yotoqxona bo'ladi. Gilamlari, kravatlari, tumba, qo'shimcha garderoblari bor va bu xonamizni bu yoq burchagida biz o'zini yuvinish xonasini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yoqda rezetkalarni ham ko'rsatib ketaylik, televizor o'rnatish uchun qo'yib ketilgan. Endi uyga kirib kelar ekanmiz, chap tarafdagi navbatdagi xonamiz bo'lsa, bizani ikkinchi oshxonamiz. E'tibor beringlar, bu qishki oshxonada hali mebellar qo'yishga uspet qilishmagan, sotilayotgani uchun bu oshxonamizni mana bu yoq qismida bo'lsa, oilaviy ovqatlanib o'tirish uchun stol-stul zonasi ajratilgan va u yoq burchagida biz rezetka antennani qo'shimcha kabellarni ko'rishimiz mumkin. Televizor o'rnatish uchun mo'ljallangan oshxonamizning ranglari ham, lekin remontlari ham juda ham bogatli qilingan ekan. O'zingizlar ko'rib turibsizlar-ku. Endi mana joyiga o'zingizlar bitta baho berib qo'yasizlar, qadirdonlar. Kommentariyalarda o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirib, patologga qaranglar. Juda chiroyli, klassikiy stilda uyimiz ta'mirdan chiqarib bitkazilgan. Bu tarafda birinchi qavatimiz uchun umumiy yuvinish xonasi, vanna hojatxonalarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda qo'shimcha yana 2 talab kir mashinalari va jihozlari bor. Bu hammasi qoladi va buni yonginasida bo'lsa, biz navbatdagi xonani ko'ramiz. Bu xona boshqacha lekin bor. Sharqoniy stilda, haqiqiy anu milliy stilda uy egalari o'zligi uchun shunaqa ta'mirdan chiqarishgan ekan. Bu endi yotoqxona emas, uy egalari o'zligi shu yerda ovqatlanib yoki televizor ko'rib dam olish zonasi uchun mo'ljallangan xona ekan. Mana mana qandilini ham alohida ukam yaqinlashtirib ko'rsatib yuborasan. Zo'rmi? Pardali, mana televizor turadigan joyi nima orqa taraflarini qarasanglar, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Shaxsan o'zimga mana mashu xona yoqdi. Birinchi qavatimizdagi oxirgi xona bu yoqda bo'ladi. Kattagina, keng, juda ham ko'rkam mehmonxona. Mehmonxonamizda
10 kişilik yenge stol stul değerli foydalanılmagan ve bir yerde qo'shimcha mebel ve yana televizorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Endi kelinglar bu yerdan uyimizni orqa hovlisiga chiqishini ko'rsatamiz. Bu yo tarafdan orqa hovliga chiqsak bo'ladi. Boya aytganimdek, yertola orqali ham orqa hovliga chiqsak bo'ladi va uyimizni yertolasiga mana uy ichidan ham chiqsak bo'ladi. Kelinglar shu yertolani qisqacha ko'ringlar-da, keyin ikkinchi qavatga, orqa hovliga chiqamiz. Binoning tagi yaxlit yertola qilib, xonalarga ajratib qo'yilgan. Bu tarafta biz ikkita xonani ko'ramiz. Bu ka kladovka xona. Endi ichini ochib alohida to'xtalib o'tirmaymiz va mana bu eshikdan chiqadigan bo'lsak, biz uyimizni oldi hovlisiga ham chiqsak bo'ladi. I plus yana orqa hovlisiga ham chiqsak bo'ladi. Uzun yo'li shunaqa qoldirilgan ekan. Zinadan tushganimizda to'g'ridagi xonani ko'rar ekanmiz. Uy egalari o'zligi uchun trenajyor xona qilib foydalanishayotgan ekan va bu yerda eng asosiy katta xonamiz. Bu endi kinoteatr, bilyardlar uchun mo'ljallangan, o'z aslida ikkiga bo'linishi kerak bo'lgan xona, endi planlar o'zgarib qolgan ekan. Mana shunaqa ko'rinishda remontlar qilingan va bu yoq qismini bar uchun mo'ljallab mana shunaqa burchak joy qoldirib ketilgan ekan proyekt plan bo'yicha. Endi orqa hovlini ham qisqacha ko'raylik, keyin ikkinchi qavatda sharoitlarini ko'ramiz. Ketdi. Uyimizning sharoitlari haqiqatda zo'r qilingan ekan. Orqa hovlimizda bo'ladi. Men uy ichidan chiqib keldim. Boya sizlarga aytganimdek, yertoladan agar chiqadigan bo'lsak, mana bu yoq burchakdan chiqishimiz mumkin. Bu yerda oxirgi 3-chi oshxonamizni ko'ramiz. Naves qilingan qozon, o'choq, hamma sharoitlar bor. Keyin yana plus bu orqa hovlidan tashqari mana mana bu eshikni ko'ryapsizlar. Bundan kiradigan bo'lsa yana hovli bor. Buni uy egalari bassen qilamiz deb planlashtirishgan ekan. Marhamat. Buni endi kengligi 5 metr, uzunligi 20 metr. Mana shu orqa hovlining o'zida bir sotuv joy bor. Bizda bo'lsa uy ichiga qaytamiz. Mana qandilni kattaligini qaranglar, qadirdonlar. Mana zinalarimizni perillalarini oppoq qilib, lekin boplab qo'yishibdi. Zinadan chiqqanimizda chap tarafdagi xonadan boshlarkanmiz ko'rsatishi bu bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Ko'rib turganingizdek, kravatlari bor va xonamizning o'ng burchagida o'zini yuvinish xonasi, hojatxonasini ham ko'rishimiz mumkin. Endi bu yo'lakdan yurib kelganimizda biz navbatdagi ikkinchi xonani ko'ramiz. Bu ota-onalar uchun mo'ljallangan kattagina yotoqxona. Bu yotoqxonamizni bu yo burchagida o'zini kichkina garderob uchun mo'ljallangan joyini va bu yoq burchagida bo'lsa yuvinish xonasini ko'rishimiz mumkin. Davom etamiz. Ikkinchi qavatimizda umumiy hisobda 4 ta xona bor. Ikkitasini ko'rdik. Mana bu ikkinchi hol bo'ladi. Mana shu hol orqali biz uyimizni kattagina balkoniga chiqsak bo'ladi va bu tarafda navbatdagi 3-chi xonamiz ham ota-onalar uchun mo'ljallangan asosiy kattagina yotoqxona ko'rishingiz mumkin. Yotoqxonamizni hamma mebel, texnika deymizmi, konditsioner, televizor, kravat, qo'shimcha jihozlar to'ldirilgan. Shunda yashaydigan odam bo'lsa, kiyim bilan keladi, yashaydi. Bu xonamizni bu yoq burchagida yuvinish xonasini va bu yoq burchagida o'zini garderob uchun mo'ljallangan xonasini ko'ramiz. Endi oxirgi xonamiz mana bu tarafta bo'ladi. Bu endi ofis uchun mo'ljallangan xona ekan. Uy egalari etishligi bo'yicha olgan odam endi o'ziga bemalol moslashtirib olishi mumkin. Uyimizni sizlarga to'liqligicha ko'rsatib tushuntirib bera oldik deb o'ylayman. Nima deysizlar, uyimiz 950 ming dollarga arziydimi yoki yo'q? O'zingizlarning fikringizni izohlarda yozib qoldiringlar.